Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Toshkent tumani Hojiota mahallasida joylashgan, 3 qahramon postidan 6 km kirganda. Uyimizda 8 o'tog'dan iborat, 12 ta xona va 3 ta xoli bor. Hozir uyga kirib ko'rsatib o'taman. Kirishda darvoza xonamiz. Yo'g'i bemalol ikkita mashina sig'adi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, uyimizdagi fasadi va devorlari polni traversing tepilgan. Bu yerda landshaftni vid qilib qo'yilgan. O'ng tomonda oshxonamiz joylashgan. Xona, bu yerda yana bitta xona bor, stolovka qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerda podvalimiz joylashgan, uy ichidan ham tushsa bo'ladi podvalga. Uyimizdan ichiga kirishdan oldin orqa hovlimizni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu yerda orqa hovlimiz joylashgan. Ko'rayotgan bo'lsanglar, uyimiz bilan devor orasida joy tashlab ketilgan. Hov aylanib turish uchun. Bu yerda alohida 2 sotig'imiz, o'sha 8 sotuvni ichidagi 2 sotiq. Bu yerda remont jarayonlari ketyapti. Bu yerda letniy kuxnya, barbekyu. Bu yerda gazon ekib berib, bog' qilib beriladi. Xolasanglar basseyn qurib olsanglar ham bo'ladi. Hozir uyga kirib, xonalar bilan tanishtirib o'taman. Bu yerda kiruvchida xol joylashgan. Turmonda spalni joylashgan. Bu uyimizning hamma xonalari cho'pli pol qilingan. Bu yerda ham spalni joylashgan. Uyimizda pishkanishdan qurilgan. Bu yerda detski spalni joylashgan. Bu uyimizda hech kim yashamagan, yaqinda remontdan chiqqan. Bu yerda zal. Bu yerda birinchi qavat obshiy sanuzel joylashgan. Eshiklar hammasi MDF sifatli. Bu yerda ham zal joylashgan. Sifatli qurilish mollari ishlatilgan. Uyimiz g'ishtdan ko'tarilgan, devorlari shlaka blokdan ko'tarilgan. Hozir ikkinchi qavatga ham chiqib, xonalar bilan tanishtirib o'taman. Bu yerda ikkinchi qavat hovlimiz. Bu yerda spalni joylashgan. Bu yerda garderob qilib qo'ysanglar bo'ladi. Sifatli abo'yli yopishtirilgan. Bu yerda roditelskiy spalni. Bu yerda sanuzel joylashgan. Bu yerda ikkinchi qavat obshiy sanuzel joylashgan. Bu yer eshigida balkon joylashgan. Hozir podvalga ham tushib ko'rsatib o'taman.
Yo'q, ham xonalar bor. Uyimizda gaz, svet, suv, internet, hamma sharoitlar bor. Kanalizatsiya mahalladan o'tgan, 4 to'sqinli bo'ladi. Bu yerda podvalimiz, podvalimizda 4 ta xona bor. Podvalimizning balandligi 270 metr. Podvalimizning общий площади 170 kvadratdan iborat. Uyimizning tagi polni podval. Podvalimizga ham tepli pol qilingan. Bu yerda kotelni joylashgan. Bu yerda 2 ta duxovka turli kotelimiz bor. Bu yerda 1 tonnalik bochka. 1 tonna suv zapasida turish uchun. Va bu xonamizni polni remont qilib beriladi. Podvalimizdagi xonalarni detskiy spalni, sportivniy xona yoki dam olish xonasi qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerga o'tganimda bu yerdan ham chiqib ketsa bo'ladi. Bu uyimizni 200 ming deyishyapti, yana kelishiladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.